أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول جان شيطان يمال لجدان الله نين پناهن سريمن رحمن ورحيم الله نين نام إلى başlayman. Alif Lam Mim Sad. Bu senge u ile agahlantirishin uchun va mu'minlarga eslatma etib nazir qilingan kitobdir. Ko'ksingda undan tanglik bo'lmasin. Sizlarga Robbingizdan nazir qilingan narsaga ergashinglar. Undan boshqa do'stlarga ergashmanglar. Qanchalar oz eslatma olasizlara? Qanchadan qancha shahar qishloqlarni halok qildik. Biz azobimiz ularga tun uyqusida yoki kun uyqusida keldi. Biz azobimiz kirgan chog'ida ularning da'volari albatta biz zolimlardan bo'lgan edik deyishlaridan boshqa narsa bo'lmadi. Biz albatta rasul yuborilganlardan ham va albatta rasullardan ham so'rayajakmiz. Biz ularga ilmiy ravishda qissa qilib berurmiz. Halbuki biz g'oyib bo'lmagan edik. O'sha kuni tortish haqdir. Biz kimlarning tarozilari og'ir kelsa, ana o'shalar, ha, o'shalar zafar topuvchilardir. Va kimlarning tarozilari yengil kelsa, bas, ana o'shalar oyatlarimizga zulm qilib, o'zlariga ziyon etganlardir. Va haqiq sizlarga yer yuzida qudrat va imkoniyatlar berdik. Va unda sizlar uchun yashash vositalari qildik. Qanchalar oz shukr qilasizlara. Va tahqiq sizlarni yaratdik. Keyin sizlarga surat berdik. So'ngra esa farishtalarga odamga sajda qiling dedik. Biz ular sajda qildilar. Magar iblis sajda qiluvchilardan bo'lmadi. O'zot senga amr etganimda sajda qilishingdan seni nima to'sdi dedi. U men undan yaxshiman. Meni o't olovdan yaratgansan, uni esa loydan yaratding dedi. O'zot bas u jannatdan tush. Sen uchun unda mutakabbirlik qilib yurish yo'q. Bas chiq. Albatta sen xoru zor bo'luvchilardansan, dedi. U, menga ular qayta tiriltiriladigan kungacha muhlat ber, dedi. U zot, albatta, sen muhlat berilganlardansan, dedi. U dedi, meni yo'ldan ozdirganing sababli, ularga to'g'ri yo'lingda albatta to'g'onoq bo'laman. So'ngra ularga oldilaridan, orqalaridan, o'ng tomonlaridan va chap tomonlaridan kelaman va ularning ko'plarini shukr qiluvchi holda topmassan. Uzot, undan mazammatga uchragan va quvulgan holingda chiq. Ulardan kim senga ergashsa, albatta jahannamni sizlarning hammangiz bilan to'ldirurman, dedi. Ey odam, sen jufting bilan jannatni maskan tut. Unda xohlagan joyingizdan yenglar va mana bu daraxtga yaqinlashmanglarki, u holda zolimlardan bo'lib qolasizlar. Bas shayton ikkovlarining berkitilgan avratlarini ochish uchun ularni vasvasa qildi va Robbingiz sizni ushbu daraxtdan faqat ikkovingiz farishta bo'lmasligingiz yoki mangu qoluvchilardan bo'lmasligingiz uchungina man qildi, dedi. Ularga, albatta men sizlarga nasihat qiluvchilardanman, deb qasam ichdi.
Bas, ularni aldov ila past holatga tushirdi. Ikkovlari daraxtdan tatib ko'rishganda, avratlari o'zlariga ko'rinib qoldi va o'zlariga jannat barglaridan to'suq to'qiy boshladilar. Shunda Robbilari ularga sizlarni ana o'sha daraxtdan qaytargan emasmidim va albatta shayton ikkovingizga ochiq oydin dushmandir demaganmidim deb nido qildi. Ikkovlari Robbimiz o'zimizga zulm qildik. Agar bizni mag'firat qilmasang va bizga rahim qilmasang albatta ziyon ko'ruvchilardan bo'lamiz dedilar. O'zot bir-biringizga dushman bo'lgan holingizda tushinglar. Sizlarga yer yuzida qarorgoh va ma'lum vaqtgacha bahramandlik bordir, dedi. O'zot unda hayot kechirasizlar, unda o'lasizlar va undan qayta chiqarilasizlar, dedi. Ey odam bolalari, batahqiq sizlarga avratingizni tusadigan libos va ziynat libosini tushirdik. Taqvo libosi ana o'sha yaxshidir. Ana o'shalar Allohning oyat belgilaridandir. Shoyatki eslatma olsalar. Ey odam bolalari, shayton ota-onangizni o'zlariga avratlarini ko'rsatish uchun ustilaridan liboslarini yechib jannatdan chiqarganidek sizni ham fitnaga solmasin. Albatta u va uning yordamchilari sizni siz ko'rmaydigan tomondan ko'radir. Biz albatta shaytonlarni iymon keltirmaydiganlarga do'st qilganmiz. Qachon biror fahsh ish qilsalar, ota-bobolarimizni shuning ustida topdik va buni bizga Alloh buyurgan derlar. Albatta Alloh fahshga buyurmas. Allohga nisbatan o'zingiz bilmaydigan narsani aytasizmi? Degan. Sen Robbim adolatga amr qildi. Har bir ibodatxonada yuzingizni to'g'ri tuting. Uning diniga ixlos etgan holda duo qiling. Sizlarni avvalda qanday yaratgan bo'lsa, o'sha holda qaytasizlar deb ayt. Bir guruhni hidoyat qildi, boshqa guruhga zalolat haq bo'ldi. Chunki ular Allohni qo'yib, shaytonlarni o'zlariga do'st tutdilar. Hamda o'zlarini albatta hidoyat topganlar deb hisoblaydilar. Ey odam bolalari, har bir ibodatda ziynatingizni oling, yeb iching va isrof qilmang. Chunki u isrof qiluvchilarni sevmas. Sen Alloh o'z bandalari uchun chiqargan ziynatlarni va pokiza rizqlarni kim harom qildi deb ayt. Sen ular dunyo hayotida iymon keltirganlarga qiyomat kunida esa faqat o'zlariga xosdir deb ayt. Biladigan qavmlar uchun oyatlarni mana shunday mufassal bayon qilarmiz. Sen Robbim faqatgina oshkora va yashirin fahsh ishlarni, gunohni, nohaq tajovuzkorlikni va Allohga o'zi u haqida hech qanday hujjat tushirmagan narsalarni sherik qilib olishingizni hamda Allohga nisbatan o'zingiz bilmaydigan narsani gapirishingizni harom qilgan xolos deb ayt. Har bir ummat uchun muddat bor. Bas qachonki ularga muddatlari kelsa, biror soat orqaga ham, oldinga ham sura olmaslar. Ey odam bolalari, agar sizlarga oyatlarimni qissa qilib beradigan o'zingizdan bo'lgan rasullar kelsa, bas kim taqvo qilsa va isloh qilsa, ularga xavf yo'q va ular mahzun ham bo'lmaslar.
Ayetlerimizni yalganga çıkarganlar va ulardan kibir qilganlar ana o'shalar alov sohiblaridir. Ular unda mangu qoluvchidirlar. Allohga nisbatan yolg'on to'qigan va uning oyatlarini yolg'onga chiqargan kimsadan ko'ra zolimroq kim bor? Ana o'shalarga kitobdan nasibalari yetadir. Nihoyat elchilarimiz kelib, ularning jonlarini olayotib, Allohdan o'zga iltijo qilayotgan narsalaringiz qani derlar. Ular bizdan g'oyib bo'lishdi derlar va kofir bo'lganlarini aytib, o'zlariga qarshi guvohlik berurlar. U zot sizdan oldin o'tgan jins va insdan bo'lgan ummatlar bilan olovga kiring der. Har qachon bir ummat kirganda birodarini la'natlar. Nihoyat u yerda hammalari topishganlarida keyingilari avvalgilari haqida Robbimiz bizni mana ular adashtirgan edilar. Ularga alov azobini ikki barobar qilib ber derlar. U zot hammaga ham ikki barobar, lekin bilmaysizlar der. Avvalgilar keyingilarga sizlarning bizdan hech qanday afzalligingiz yo'q. Kasb qilgan narsangizga yarasha azobni totaveringlar derlar. Albatta, oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar va ulardan kibr qilganlarga osmon eshiklari ochilmas va ular tuya igna teshigidan o'tmaguncha jannatga kirmaslar. Jinoyatchilarni mana shunday jazolaymiz. Ularga jahannamdan to'shak va ustilariga choyshob bor. Zolimlarni mana shunday jazolaymiz. Iymon keltirib, yaxshi amallarni qilganlar biz hech bir jonga imkoniyatidan tashqari narsani yuklamaymiz. Ana o'shalar jannat sohiblaridir. Ular unda mangu qoluvchidirlar. Va ko'kslaridagi g'illog'ishlarni chiqarib oldik. Ostlaridan anhorlar oqib turibdi. Ular bizni shunga hidoyat qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Agar Alloh bizni hidoyat qilmaganida o'zimiz yo'l topa olmas edik. Robbimizning elchilari haqni keltirdilar, dedilar. Va ularga mana shu jannatingizni qilgan amallaringiz tufayli meros qilib oldingiz deb nido qilinur. Va jannat sohiblari alov sohiblariga Robbimiz bizga va'da qilgan narsaning haq ekanini topdik. Sizlar ham Robbingiz va'da qilgan narsaning haq ekanini topdingizmi deb nido qiladir. Ular ha derlar. Bas, ularning o'rtalarida bir jarchi jar soladir. Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Ular Allohning yo'lidan to'sadigan, uning qing'ir bo'lishini istaydigan va oxiratga kofir bo'luvchi kimsalardir. Oralarida to'siq bor. A'rob ustida hammalarini siymolaridan taniydigan kishilar bordir. Jannat sohiblariga sizga salom bo'lsin deya nido qilurlar. Tama qilgan hollarida unga kirmay tururlar. Ko'zlari olov sohiblari tomon burilganda esa Robbimiz bizni zolim qavmlar bilan birga qilmagin derlar. A'rob sohiblari o'zlari siymolaridan taniydigan kishilariga nido qilib aytadilar. To'plaganingiz va qilgan kibr havoyingiz sizga asqatmabdi-ku. Alloh ularni rahmatiga olmas deb qasam ichganingiz ana ularmi? Jannatga kiringlar. Sizga xavf yo'q va siz mahzun ham bo'lmassiz. Olov sohiblari jannat sohiblariga
bizga ham suvdan yoki Alloh sizga rizq qilib bergan narsadan to'kinglar deb nido qilarlar. Albatta, Alloh bularni kofirlarga harom qilingan deyishar. Ular dinlarini ko'ngil xushlik va o'yin kulgi qilib olgan hamda dunyo hayoti aldab qo'ygan kimsalardir. Biz bugun ushbu kunlariga yo'liqishni unutganlari va oyatlarimizni inkor qilganlaridek biz ham ularni unutarmiz. Va tahqiq, biz ilm asosida ularga mufassal qilgan kitobni iymon keltiradigan kishilar uchun hidoyat va rahmat qilib keltirganmiz. Ular uning ta'vilini kutmoqdalar xolos. Uning ta'vili kelgan kunda ilgari uni unutganlar. Robbimizning rasullari haq ila kelgan ekanlar. Endi bizga shafoat qiluvchilar bormi? Shafoat qilsalar yoki ortga qaytarilsak-u, qilgan amallarimizdan boshqacha amallarni qilsak derlar. Batahqiq o'zlariga ziyon qildilar va to'qib olgan narsalari ulardan g'oyib bo'ldi. Albatta, Robbingiz osmonlar va yerni 6 kunda yaratgan, so'ngra arshga istivo qilgan, kechani kunduzga qoplab, u uni shoshilib quvlaydi. Quyosh, oy va yulduzlarni o'z amri ila bo'ysildirilgan qilib yaratgan Allohdir. Ogoh bo'ling. Yaratish va amru tadbir uning o'ziga xosdir. Olamlarning Robbi Alloh barakotli ulug'dir. Robbingizga tazarru ila va maxfi duo qiling. Zotan u haddan oshuvchilarni sevmas. Va yer yuzida isloq qilinganidan keyin buzg'unchilik qilmang hamda undan qo'rqib va tama etib duo qiling. Albatta, yaxshilik qiluvchilarga Allohning rahmati yaqindir. U o'z rahmatidan oldin shamollarni xushxabar qilib yuboradigan zotdir. Nihoyat, ular og'ir bulutlarni ko'targach, ularni o'lik yurtga haydab boramiz. So'ng undan suv tushirib, o'sha ila barcha mevalardan chiqaramiz. O'liklarni ham mana shunday qilib chiqaramiz. Shoyatki, eslatma olsangizlar. Pok yurtning nabototi Robbining izni ila chiqadir. Nopok bo'lganiniki esa faqat qiyin va unumsiz chiqadir. Shukr qiladigan qavmlar uchun oyatlarimizni ana shunday turlicha bayon qilamiz. Va tahqiq Nuhni o'z qavmiga yubordik. Bas u, ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlar uchun undan o'zga iloh yo'q. Albatta men sizlarga buyuk kunning azobidan qo'rqaman, dedi. Uning qavmidan bo'lgan zodagonlar, albatta, biz seni ochiq-oydin zalolatda ko'rayapmiz, dedilar. U aytdi, ey qavmim, menda zalolat yo'q, lekin men olamlarning Robbidan rasuldirman. Sizlarga Robbimning risolatlarini yetkazaman, nasihat qilaman va Alloh tomonidan siz bilmagan narsalarni bilaman. O'zingizdan bo'lgan bir kishiga sizlarni ogohlantirishi uchun hamda taqvo qilishingiz uchun va shoyat rahmatga erishsangiz deb Robbingizdan eslatma kelganidan ajablandingizmi? Bas, uni yolg'onchiga chiqardilar. So'ng uni va u bilan birga bo'lganlarni kemada qutqardik va oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlarni g'arq qildik. Haqiqatda ular ko'r qavm edilar. Va Odga o'z birodari Hudni yubordik. U ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga undan o'zga iloh yo'q. Taqvo qilmaysizlarmi? Dedi.
Onun kavmiden küfür keltirgen zadegarlar, elbette biz seni espaslikte körüp durupmız ve elbette biz seni yalgançılardan de bilemiz, dediler. O aytti, ey kavmim, mende espaslik yok. Ve lekin men alemlerinin Rabbiden Resuldur men. Sizlerge Rabbimnin risaletlerini yetkazemen. Ve men sizlerge işançli nasihat goymen. Özünüzden borgan bir kişiga sizlerini agahlantırış üçün Rabbinizden esnetme kergeniden acablendiniz mi? Sizlerini Nuh kavmiden keyin halife kılgenini ve hılkatinizde küç kuvvetini ziyade kılgenini isleyin. Allah'ın nimetlerini isleyin. Şayet ki zafer tapsanız. Ular bizge yalgız Allah'ın özüge ibadet kılışımız ve ata babalarımız ibadet kılgen nerselerini terk etişimiz üçün geldin mi? Eğer rastgoylardan bulsan, bizge vaada kılayatken nerseyini kilter. Dediler. U dedi. Batahkik, üstünüzge Rabbiniz tamamından kirlik ve gazap vaki bolgan. Men bilen Allah ular hakkıda hiç kendi hüccet düşürmegen. Özünüz ve ata babalarınız namlab olgan isimler hakkıda tartışasızlar mı? Bas, intizar bulup durunlar. Men hem sizler bilen intizar buluşçulardan men. Dedi. Biz unga va u bilan birga bo'lganlarga o'z rahmatimiz ila najot berdik va oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlarning ketini qirqdik. Ular mu'min emas edilar. Va Samudga o'z birodarlari Solihni yubordik. U aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlar uchun undan o'zga iloh yo'q. Sizge Rabbinizden açık aydın hüccet geldi. Mana bu sizlerge ayet, bilgi bulgen Allah'ın tüyesidir. Onu tek koyun. Allah'ını yeride yeb yursun. Onge yamanlık yetkezmen ki, o halde sizni alemli azab tutgay. Ve sizlerini ağaddan keyin halife kılgenini, ve sizni yerde caylaştırgenini, va tekisliklerde kasırlar kurup, tağlarını uy kılıp uygeninizni esleyin. Allah'ın nimetlerini esleyin. Ve yeryüzde yamanlikde hadden aşıp, buzgunçilerden bulmayın. Onun kavmide mütekabbirlik kırgan zadegarlar, korlengen kişilerge, özlerden iman kirtirgenlerge, Solihni Rabbidan Rasul qilib yuborilgan deb bilmoqdamisiz? Dedilar. Ular, albatta, biz u ila yuborilgan narsaga iymon keltiruvchilarmiz, dedilar. Mutakabbirlik qilganlar, albatta, biz siz iymon keltirganga kofirmiz, dedilar. Biz tuyani so'ydilar. Rabbilerinin emriden baş tarttılar ve ey Solih, eğer rastgoylardan bulsan, bizge vaada kılayarken narsayını kiltir, dediler. Biz ularını şiddetli zilzile aldı ve caylarıda muk tüşüp kaldılar. Keyin ulardan yüz ogırdı ve ey kavmim, ve tahkik, sizge Rabbimnin risaletini yetkizdim, ve sizge nasihat kıldım. Lekin siz nasihat kılıvçilerini sevmezsiz, dedi. Ve Lutni yubardik. Oşanda u öz kavmiga aytdi. Sizden aldın alemlerden hiç kim kılmagan fahş işini kılasız mı? Elbette sizler ayollarını koyup, erkeklerge şehvet ile yakınlık kılmaktasızlar. Yok, sizler haddiden aşkan kavmsiz. Kavminin cevabı, ularını şehrinizden çıkarıp yubarin. Çünkü ular özlerini utapak tutadigan adamlardır,
deyişlerden başka bulmadı. Biz unga ve ahliga najot berdik. Magar xotini azobda qolguvchilardan bo'ldi. Va ularning ustidan bir yomg'ir yog'dirdik. Jinoyatchilarning oqibati qanday bo'lganiga nazar sol. Va Madiyanga o'z birodarlari Shuaybni yubordik. U aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qiling. Siz uchun undan o'zga iloh yo'q. Va tahqiq sizga Robbingizdan ochiq-oydin hujjat keldi. Bas o'lchov va tarozini to'liq ado eting. Odamlarning narsalarini kamaytirib qolmang va yer yuzida u isloh qilinganidan keyin buzg'unchilik qilmang. Agar mu'min bo'lsangiz, ana shu o'zingiz uchun yaxshidir." Allohga iymon keltirganlarni qo'rqitib, uning yo'lidan to'sib va uning qing'ir bo'lishini istab, har ko'chada o'tirib olmang. Oz bo'lgan chog'ingizda sizni ko'paytirib qo'yganini eslang va buzg'unchilarning oqibati qanday bo'lganiga nazar soling. Agar men ila yuborilgan narsaga sizdan bir toifa iymon keltirgan va boshqa toifa iymon keltirmagan bo'lsa, bas Alloh aramizda hukm qilguniga qadar sabr qiling. U hukm qiluvchilarning eng yaxshisidir. Uning qavmidan mutakabbirlik qilgan zodagonlar, qasamki, ey Shuayb, seni va sen bilan birga iymon keltirganlarni qishlog'imizdan chiqarib yuboramiz yoki o'z millatimizga qaytasizlar, dedilar. U aytdi: "Garchi yomon ko'ruvchi bo'lsak ham, agar Alloh bizga undan najot berganidan so'ng millatingizga qaytsak, va tahqiq Allohga nisbatan yolg'on to'qigan bo'lamiz. Biz uchun unga qaytish mumkin emas. Robbimiz Alloh xohlasagina mustasno. Robbimiz hamma narsani o'z ilmi ila qamrab olgandir. Allohgagina tavakkul qildik. Robbimiz, biz bilan qavmimiz o'rtasini haq ila ochgin. Sen ochuvchilarning yaxshisidirsan." Uning qavmidan bo'lgan kufr keltirgan zodagonlar, "Agar Shuaybga ergashsangiz, u holda albatta ziyon ko'ruvchidirsiz", dedilar. Ba'zi ularni shiddatli zilzila oldi va joylarida muk tushib qoldilar. Shuaybni yolg'onchiga chiqarganlar xuddi u yerda yashamagandek bo'ldilar. Shuaybni yolg'onga chiqarganlar o'shalar ziyon ko'ruvchilar bo'ldilar. Keyin ulardan yuz o'girdi va: "Ey qavmim, batahqiq sizga Robbimning risolatlarini yetkazdim va sizga nasihat qildim. Endi qanday qilib kofir qavmga achinay?" dedi. "Qaysi bir shahar qishloqqa rasul yuborsak, albatta, shoyat tazarru qilsalar deb, uning ahlini yo'qchilik va qiyinchiliklar ila tutganmiz. So'ngra yomonlikning o'rnini yaxshilikka almashtirganmiz. Nihoyat ko'payishib va ota-bobolarimizga ham qiyinchilik va xursandchilik yetgan edi", deganlarida, ularni sezmagan hollarida to'satdan tutganmiz. Agar shahar qishloq ahli iymon keltirganlarida va taqvo qilganlarida edi, albatta ularga osmonu yer barakotlarini ochib qo'yar edik. Lekin ular yolg'onga chiqardilar. Biz ularni kasb qilgan narsalari tufayli tutdik. Shahar qishloq ahli balomiz. Ularga tunda, ular uxlayotgan hollarida kelishidan xotirjam bo'ldilarmi? Shahar qishloqlar ahli balomiz. Ularga choshgohda
ular o'yin kulgi qilayotganlarida kelishidan xotirjam bo'ldilarmi? Allohning makridan xotirjam bo'ldilarmi? Allohning makridan faqat ziyon ko'rguvchi qavmlargina xotirjam bo'lurlar. Yerga uning ahlidan keyin merosxor bo'lganlarni agar xohlasak, gunohlari tufayli ularga musibat yetkazishimiz hidoyat qilmadimi? Qalblariga tamg'a bosurmiz. Natijada ular eshitmaydilar. Ana o'shalar shahar qishloqlar bo'lib, ularning xabarlarini qissa qilayotirmiz. Batahqiq ularga rasullari ochiq oydin hujjatlar bilan keldilar. Ammo ular oldin yolg'onga chiqargan narsalariga iymon keltirmadilar. Alloh shunday qilib kofirlarning qalblariga tamg'a bosur. Ularning ko'plarida ahdga vafo topmadik va albatta ularning ko'plarini fosiqlikda topdik. So'ngra ularning ortidan Musoni o'z oyatlarimiz ila Fir'avn va uning ayonlariga yubordik. Bas u oyatlarga zulm qildilar. Buzg'unchilarning oqibati qanday bo'lganiga nazar sol. Musa aytdi: "Ey Fir'avn, albatta men olamlarning Robbidan rasuldirman. Allohga nisbatan haqdan boshqani aytmaslikka burchlidirman. Batahqiq men sizlarga Robbingizdan ochiq oydin hujjat keltirdim. Men ila Banu Isroilni qo'yib yubor. U agar mo'jiza bilan kelgan bo'lsang, uni keltir. Agar rostgo'ylardan bo'lsang", dedi. Bas asosini tashlagan edi, banagoh u aniq ajdarho bo'ldi. Va qo'lini chiqargan edi, banagoh u nazar soluvchilarga oppoq bo'lib ko'rindi. Fir'avnning qavmidan bo'lgan ayollar aytishdi: "Albatta bu o'ta bilimdon sehrgardir. Sizlarni yeringizdan chiqarishni istaydi. Xo'sh, nimaga buyurasizlar?" Dedilar ki, "Uni va akasini qo'yib turgunda shaharlarga to'ptovchilarni yubor. Senga hamma bilimdon sehrgarlarni olib kelsinlar." Sehrgarlar Fir'avnga kelib, "Agar biz g'olib keluvchi bo'lsak, albatta bizga haq bordir", dedilar. U, "Ha, va albatta yaqin kishilarimdan bo'lursiz", dedi. Ular, "Ey Musa, yo sen tashlaysan, yoki biz tashlovchi bo'lurmiz", dedilar. U, "Sizlar tashlanglar", dedi. Ular tashlaganlarida odamlarning ko'zini sehrladilar, qo'rqitdilar va zo'r sehr ko'rsatdilar. Musoga, "Asoyingni tashlagin", deb vahiy yubordik. Birdan u ular uydirayotgan narsani yuta boshladi. Bas haq qaror topdi va ularning qilayotganlari botil bo'ldi. O'sha yerda yengildilar va beobro' bo'ldilar. Va sehrgarlar sajda qilgan hollarida yiqildilar. Dedilar ki, "Olamlarning Robbiga iymon keltirdik. Musa va Harunning Robbiga". Fir'avn aytdi: "Men sizga izn bermay turib, unga iymon keltirdingizmi? Albatta, bu sizning shaharda undan o'z ahlini chiqarish uchun qilgan makringizdir. Hali bilasiz. Albatta, qo'l va oyoqlaringizni qarama-qarshi tomonidan kesajakman va hammangizni osajakman", dedilar. "Albatta, biz Robbimizga qaytuvchimiz.
Rabbimizin ayetleri kelgende ularga iman keltirganimiz negine ayblamaqdasan. Rabbimiz üstümüzden sabır tökkün ve musulman halimizde vefat ettirgin. Firavun kavmiden bo'lgan ayonlar Musa ve onun kavmini yeryüzüde buzgunçilik kılıçlariga hamda seni ve alihanalarini tark kılıçlariga koyup beresem mi? Dediler. O elbette oğullarını öldürürmüz ve kızlarını tirik kaldırırmız ve elbette biz ular üstüden kahır utkazuvchimiz dedi. Musa öz kavmiga Allah'tan yardım soranlar ve sabır kılınlar. Elbette yer Allah'niki. Uni bandalaridan o'zi xohlagan kishiga meros qilib beradir va oqibat taqvodorlarnikidir, dedi. Ular bizga kelmasingdan oldin ham, kelganingdan keyin ham azor berildi, dedilar. U ajab emaski, Robbingiz dushmanlaringizni halok etsa va sizlarni yer yuzida xalifa qilib qanday amal qilishingizga nazar solsa, dedi. Va tahqiq, shoyat, eslatma olsalar deb, Oli Fir'avnni qurg'oqchilik va mevalar tanqisligi ila tutdik. Biz ularga qachon yaxshilik yetsa, bunga biz haqdormiz, dedilar. Agar ularga yomonlik yetsa, Musa va u bilan birga bo'lganlardan shumlandilar. Ogoh bo'linglarkim, ularning shumlangan narsasi faqat Allohning tasarrufidadir, lekin ko'plari bilmaslar. Ular bizni sehrlamoqchi bo'lib, har qanday oyat keltirsang ham, biz senga iymon keltiruvchi emasmiz, dedilar. Bas ustilariga tufan, chigirtkalar, kanalar, baqalar va qonni ochiq oydin va mufassal belgilar qilib yubordik. Bas mutakabbirlik qildilar va jinoyatchi qavm bo'ldilar. Ustilariga qaqqishatqich azob tushganda, ey Musa, senga bergan ahd hurmati, Robbinga biz uchun duo qil. Agar bizdan azobni ko'tarsang, albatta senga iymon keltirurmiz va Bani Isroilni sen bilan qo'yib yuborurmiz, dedilar. Qachonki ustilaridagi qaqshatqich azobni o'zlari yetib boradigan muddatga ko'tarsak, qarabsanki, qasamlarini buzib turibdilar. Bas ulardan intiqom oldik. Oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlari va ulardan g'ofir bo'lganlari uchun ularni dengizga g'arq qildik. Va xo'rlanib yurgan qavmni esa o'zimiz barakali qilgan yerning mashriqlari yu mag'riblariga merosxo'r qildik. Sabr qilganlari uchun Robbingning go'zal so'zlari Banu Isroilga tugal bo'ldi. Fir'avn va uning qavmi qurgan narsalarni va ular yuksaltirgan narsalarni yakson qildik. Va Banu Isroilni dengizdan o'tkazdik. Biz o'z sanamlariga astoydil sig'inayotgan qavm ustiga keldilar. Ular, ey Musa, xuddi ularning olihalari bo'lgani kabi bizga ham bir iloh qilib ber, dedilar. U aytdiki, albatta siz nodonlik qilayotgan qavmsiz. Albatta, mana ular o'zlari ichida turgan narsa barbod bo'lib, qilayotgan amallari botil bo'lganlardandir. Sizlarga Allohdan o'zgani iloh qilib beraymi? Holbuki, u sizlarni olamlardan afzal qilgan zot-ku, dedi. Sizlarni yomon azoblarga solib, o'g'illaringizni o'ldirib, qizlaringizni tirik qoldirayotgan oli Fir'avndan qutqarganimizni eslang.
va bunga Robbingizdan ulkan sinov bordir. Va Musa bilan 30 kechaga va'dalashdik. Keyin esa uni 10 kecha bilan tugal qildik. Biz Robbining belgilangan vaqti to'liq 40 kecha bo'ldi. Musa akasi Harunga qavmimda mening o'rnimni ol, yaxshi ish qil, buzg'unchilarning yo'liga ergashma dedi. Musa miqotimizga kelib, Robbi unga gapirganida, Robbim, menga jamolingni ko'rsat, senga nazar solay dedi. U zot, meni hech ko'ra olmassan, lekin toqqa nazar sol. Agar u o'rnida sobit tura olsa, bas, meni ko'rasan, dedi. Robbi toqqa tajalli qilganida, uni titirgan holga keltirdi va Musa behush bo'lib yiqildi. Hushiga kelgach, sen poksan, senga tavba qildim, men mu'minlarning birinchisiman, dedi. U zot dedi, ey Musa, men seni odamlar uzra risolatlarim va gaplashishim ila tanlab oldim. Baz senga bergan narsamni ol va shukr qiluvchilardan bo'l. Va unga lavhlarda hamma narsadan mavuiza va har bir narsaning tafsilotini yozib berdik. Baz ularni quvvat ila tut va ahlinga buyur. Ularning eng yaxshilarini olsinlar. Endi sizlarga fosiqlarning diyorini ko'rsataman. Endi yer yuzida nohaq mutakabbirlik qilayotganlarni barcha oyatlarni ko'rsalar ham ularga ilmon keltirmayotganlarni to'g'rilik yo'lini ko'rsalar ham uni o'zlari uchun yo'l tutmayotganlarni agar egrilik yo'lini ko'rsalar uni o'zlari uchun yo'l tutayotganlarni tezda o'z oyatlarimdan buraman. Bu oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlari va ulardan g'ofil bo'lganlari uchundir. Oyatlarimizni va oxirat muloqotini yolg'onga chiqarganlar, ularning amallari habata bo'ldi. Ular faqat qilib yurgan amallarining jazosini olurlar. Musoning qavmi undan keyin taqinchoqlaridan yasalgan bo'kiradigan buzoq jasadini iloh tutdilar. Uning ularga gapirmasligini va ularni hidoyat qilmasligini bilmadilarmi? Uni iloh tutdilar va zolimlardan bo'ldilar. Qo'llaridagi tushib o'zlarining adashganlarini bilgach, agar Robbimiz bizga rahim qilmasa va mag'firat etmasa, albatta ziyon ko'rganlardan bo'lajakmiz, dedilar. Qachonki Musa o'z qavmiga g'azablangan va afsuslangan holida qaytganida, mening ketimdan qanday ham yomon xalifa bo'ldingiz? Robbingizning amriga shoshildingizmi? Dedi va lavhlarni tashlab akasining boshidan tutib, o'ziga torta boshladi. U, Harun, ey onamning o'g'li, shubhasiz, bu qavm meni xo'rladi va o'ldirib qo'yishlariga sal qoldi. Endi dushmanlarni ustimdan kuldirmagin va meni ham zolim qavmlardan deb bilmagin, dedi. U, Robbim, meni va akamni mag'firat qilgin va bizlarni o'z rahmatingga kiritgin. Sen rahimlilarning rahimlisisan, dedi. Albatta buzoqni iloh tutganlarga Robbilaridan g'azab va dunyo hayotida xorlik yetadir. Yolg'on to'quvchilarni mana shunday jazolarmiz. Yomon ishlarni qilib, so'ng ularning ketidan tavba qilgan va iymon keltirganlar albatta Robbing undan so'ng o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Musodan g'azab ketgach, lavhlarni oldi.
ularning nusxasida robbilaridan qo'rqadiganlar uchun hidoyat va rahmat bordir. Va Musa miqotimizga qavmidan 70 kishini tanlab oldi. Ularni shiddatli zilzila tutgan paytida dedi: "Robbim, agar xohlasang, ularni ham meni ham bundan oldin halok qilgan bo'larding. Esfaslarimiz qilgan ish tufayli bizni halok qilasanmi? Bu sening sinovingdan boshqa narsa emas. U ila kimni xohlasang adashtirasan va kimni xohlasang hidoyatga solasan. Sen valiyimizsan. Bas bizni mag'firat qil va bizga rahm et. Sen mag'firat qiluvchilarning eng yaxshisisan. Va bizga bu dunyoda ham, oxiratda ham yaxshilikni bitgin. Biz senga tavba qildik." U zot dedi: "Azobim ila kimni xohlasam tutaman. Rahmatim esa hamma narsadan kengdir. Uni taqvo qilganlarga, zakot berganlarga, oyatlarimizga iymon keltirganlarga yozajakman. Ular o'z huzurlaridagi Tavrot va Injilda yozilgan holida topiladigan, ularni ma'rufga buyurib, munkardan qaytaradigan, ularga pokiza narsalarni halol qilib, nopok narsalarni harom qiladigan, ustilaridagi yukni yengillatib, kishanlarni yechadigan ummi nabi rasulga ergashurlar. Bas unga iymon keltirib, yordam berib va uni qo'llab-quvvatlagan hamda unga nozil bo'lgan nurga ergashganlar, ana o'shalar zafar topuvchilardir. Sen, ey odamlar, albatta men sizlarning barchangizga osmonlar va yerning podshohligi uniki bo'lgan Allohning rasulidirman. Undan o'zga iloh yo'q. U tiriltiradi va o'ldiradi. Bas Allohga hamda uning rasuli, Allohga va uning kalimalariga iymon keltiradigan ummi nabiga iymon keltiring va unga ergashing, shoyatki hidoyat topsangiz", deb ayt. Va Musoning qavmidan haq ila hidoyat qilib, u ila adolat qiladigan ummat ham bor. Ularni 12 ummat uruqqa bo'ldik. Va Musodan qavmi suv talab qilgan paytda unga asoying ila toshni ur deb vahiy qildik. Undan 12 ta buloq otilib chiqdi. Hamma odamlar o'z suvxonasini bilib oldi va ularga bulutni soyabon qildik. Man va bedanalarni tushirdik. Sizlarga rizq qilib bergan narsalarimizning poklaridan yenglar, dedik. Bizga zulm qilmadilar, lekin o'zlariga zulm qilar edilar. Ularga mana bu shaharni maskan tuting. Unda xohlagan joyingizda yeng, hittatun deng va eshikdan sajda qilgan holingizda kiring. Sizning xatolaringizni mag'firat qilamiz. Yaxshilik qiluvchilarga ziyoda qilamiz, deganimizni esla. Bas ulardan zulm qilganlari ularga aytilgan so'zni boshqasiga almashtirdilar. Bas zulm qilganlari tufayli ustilariga osmondan qaqshatqich azob yubordik. Ulardan dengiz sohilida joylashgan qishloq haqida: shanba kuni haddidan oshganlari, shanbalik kunlari baliqlari ochiq kelib, shanbalik qilmagan kunlari kelmagani haqida so'ra. Qilgan fosiqliklari tufayli ularni shunday sinaymiz. Ulardan bir jamoa: "Alloh halok qiluvchi yoki shiddatli azob bilan azoblovchi qavmga va'z qilib nima qilasiz?" deganida, ular: "Robbingizga uzr bo'lishi uchun va shoyatki taqvo qilsalar", deb dedilar. Bas o'zlariga eslatma bo'lgan narsani unutganlarida: "Yomonlikdan qaytarayotganlarga najot berdik
va zulm qilganlarni fosiqlik qilganlari tufayli shiddatli azob ila tutdik. Biz o'zlari qaytarilgan narsadan qaytmay bo'yin tovlaganlarida ularga xorlangan maymunlarga aylaning dedik. Robbing albatta ularning ustilariga qiyomat kunigacha ularga yomon azobni torttiradiganlarni yuborajagini e'lon qilganini esla. Albatta Robbing iqobi tezdir va albatta u o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Va ularni yer yuzida jamoalarga bo'lib yubordik. Ulardan solihlari bor va ulardan unday emaslari ham bor. Shoyatki qaytsalar deb ularni yaxshiliklar va yomonliklar ila sinadik. Biz ulardan so'ng ortlaridan kitobni merosga olgan bir o'rinbosarlar keldiki, mana bu tubanning o'tkinchi matohini olarlar va biz kechirilurmiz derlar. Agar o'shanga o'xshash o'tkinchi narsa kelsa, yana olaveradilar. Ulardan Allohga nisbatan faqat haqdan boshqa narsa aytmaslikka kitobning ahdi paymoni olingan emasmidi? Oxirat diyori taqvo qilganlar uchun yaxshiroqdir. Aql yuritmaysizlarmi? Kitobni mahkam tutganlar va namozni to'kis ado etganlar bo'lsa, albatta biz isloh qiluvchilarning ajrlarini zoya qilmasmiz. Biz sizga bergan narsani quvvat bilan oling va undagi narsalarni eslang, shoyatki taqvo qilsangiz, deya ularning ustiga tog'ni xuddi soyabon deb ko'targanimizni va ular uni ustilariga tushib ketadi deb o'ylaganlarini esla. Esla, Robbing odam o'g'illarining bellaridan zurriyatlarini olib, o'zlariga o'zlarini guvoh qilib, Robbingiz emasmanmi, dedi. Ular, ari, guvoh bo'ldik, dedilar. Bu qiyomat kuni bundan g'ofil edik, demasliklaringiz uchundir. Yoki haqiqatda oldinda ota-bobolarimiz shirk keltirganlar, biz esa ulardan keyingi zurriyot bo'ldik. Botil ish qiluvchilarning qilmishi tufayli bizlarni halok etasanmi, demasligingiz uchundir. Shoyat qaytsalar deb oyatlarni mana shunday batafsil bayon qilamiz. Biz oyatlarimizni bergan, so'ngra ulardan sug'urilib chiqqan va uni shayton ergashtirib ketib, gumrohlardan bo'lgan kishining xabarini ularga tilovat qilib ber. Agar xohlasak, uni ular bilan ko'tarar edik. Lekin u yerga yopishib oldi va havoyi nafsiga ergashdi. Bas uning misoli xuddi bir it misoliga o'xshaydiki, unga hamla qilsang ham tilini osiltirib turaveradir, tek qo'ysang ham tilini osiltirib turaveradir. Bu oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavmlarning misolidir. Qissalarni aytib ber, shoyatki tafakkur qilsalar. Oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavmlarning misoli qanday ham yomon bo'ldi. Ular o'zlariga zulm qilar edilar. Alloh kimni hidoyatga solsa, o'sha hidoyat topuvchidir. Kimni adashtirsa, o'shalar o'zlari ziyon ko'ruvchilardir. Batahqiq, jahannam uchun ko'plab jin va inslarni yaratib qo'ydik. Ularning qalblari bor-u, u bilan anglamaslar. Ko'zlari bor-u, u bilan ko'rmaslar. Quloqlari bor-u, u bilan eshitmaslar. Ana o'shalar chorvalar kabidirlar, balki yanada adashganroqdirlar. Ana o'shalar o'zlari g'ofillardir.
En güzel isimler Allah'nikidir. Bas unga ular ile dua kılın ve onun isimleri de ağadigarlarını tek koyaverin. Tezde kılgan amallarının cezasını alırlar. Ve biz yaratken kimseler içi de hak ile hidayet kıladigan ve o ile adalet kıladigan cemaat ham bar. Ayetlerimizni yalg'onga chiqarganlarni esa ular bilmaydigan tomondan asta-sekin olamiz. Ularga muhlat berib qo'yaman. Albatta, mening hiylam metindir. Tafakkur qilib ko'rmadilarmi? Sohiblarida majnunlik yo'q. U faqat ochiq oydin ogohlantiruvchi xolos. Osmonlar u yerning ajoyibotga to'liq mulkiga, Alloh yaratgan narsalarga va ajab emaski, muddatlari yaqinlashib qolganiga nazar solmaydilarmi? Bundan keyin yana qaysi gapga ishonadilar? Alloh kimni zalolatga ketkazsa, unga hidoyat qiluvchi yo'qdir. Ularni tug'yonlarida tentiragan hollarida tek koyup koyadı. Senden saat hakkıda onu kaçan sabut buluşunu sorarlar. Sen onun ilmi fakat Rabbim huzurudadır. Onu fakat özü güne öz vaktide zahir kıladır. O asmanlar o yerde ağır iş buladır. Sizlerge fakat tusattan kiledir deb ayt. Quddu sen undan xabardordek sendan so'rarlar. Sen uning ilmi faqat Allohning huzuridadir. Lekin odamlarning ko'plari bilmaslar deb ayt. Sen o'zim uchun Alloh xohlaganidan tashqari na foyda va na zararga molik emasman. Agar g'aybni bilganimda yaxshilikni ko'paytirib olgan bo'lar edim va menga yomonlik yetmas edi. Men faqat iymon keltiradigan qavmlar uchun ogohlantiruvchi va xushxabar beruvchiman xolos deb ayt. U sizlarni bir jondan yaratgan va sokinlik topishi uchun undan juftini yaratgan zotdir. Vaqtiki u juftini o'raganida yengil homilador bo'ldi. Biz u bilan yurdi. U og'irlashganda esa ikkovlan robbilari Allohga, agar bizga solih farzand bersang, albatta shukr qiluvchilardan bo'lajakmiz, deb duo qildilar. Ularga solih farzandni berganida esa, u bergan narsada o'ziga sheriklar qildilar. Alloh ular shirk keltirayotgan narsalardan oliydir. Hech narsani yarata olmaydigan, o'zlari yaratiladigan narsalarni shirk keltirurlarmi? Va ularga yordam berishga qodir emaslar, hamda o'zlariga ham yordam bera olmaslar. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsangiz, sizga ergashmaslar. Ularni da'vat qilasizmi yoki jim turuvchi bo'lasizmi? Siz uchun baribir. Albatta, Allohdan o'zga siz iltijo qilayotganlar o'zingizga o'xshash bandalardir. Agar rostgo'y bo'lsalaringiz, ularga duo qilib ko'ring, bas sizga ijobat qilsinlarchi. Yoki ularning oyoqlari bormiki, ular bilan yursalar, yoki qo'llari bormiki, ular bilan ushlasalar, yoki ko'zlari bormiki, ular bilan ko'rsalar, yoki quloqlari bormiki, ular bilan eshitsalar, aytgin, sheriklaringizni chaqiring, so'ngra menga hiyla qiringda, muhlat bermay qo'yavering. Albatta, mening valiyim kitobni nozil qilgan Allohdir.
u solihlarni do'st tutadir. Undan o'zga siz iltijo qilayotganlar sizga yordam berishga qodir emaslar va o'zlariga ham yordam bera olmaslar. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsangiz, eshitmaslar. Ularni senga nazar solib turgandek ko'rasan. Holbuki ular ko'rmaslar. Kechirimli bo'l, ma'rufga buyur va johillardan yuz o'gir. Agar senga shayton tomonidan sanchish sanchilsa, Allohdan panoh so'ra. Albatta, u o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. Qachon taqvo qiluvchilarga shaytondan bir sharfa yetsa, ular albatta zikr qilarlar. Ba'z qarabsanki, ular ko'ruvchi bo'lib turibdilar. Va u shaytonlarning birodarlari yo'ldan ozdirishda ularga madad berarlar. So'ngra suslik qilmaslar. Va agar ularga oyat keltirmasang, o'zing to'qib qo'yavermaysanmi, derlar. Sen, men faqat Robbimdan vahiy qilingan narsaga ergashaman, xolos. Bu iymon keltiruvchi qavm uchun Robbingizdan ko'z ochuvchilar hidoyat va rahmatdir, deb ayt. Qachon Qur'on tilovat qilinsa, unga quloq solinglar va jim turinglar, shoyatki rahm qilinsangiz. Robbingni ertayu kech ichingda tazarru'la, qo'rqib, ovoz chiqarib gapirmay zikr qil va g'ofillardan bo'lma. Robbing huzuridagilar albatta uning ibodatidan mutakabbirlik qilmaslar. Uni poklab yod etarlar va unga sajda qilarlar.